bolam tuzalsin shu kasalni avj olib ketmasin deb ona bechora bolaga mana shunday mehribonchilik qiladi u onani mehri qarang endi onadan ham mehribon olloh taolo siz bilan bizga nima uchun ro'zani farz qildi olloh mehribonchiligidan bu kuni bilan siz bilan bizni o'ttiz kun och qoldirib chanqoq qoldirishni olloh nimaga xohladi zulm uchun emas alloh taolo nimani sizga bizga farz qilgan bo'lsa uni bir hikmati bor mana hozirgi tibbiyot olimlari ko'p kasallarni nima ochlik bilan tuzatyapti hech narsa yemagin faqat suv ichgin qaynagan suv ichgin boshqa qilgan hech narsa yemagin dedi. yoki bo'lmasam azizlar qo'y mol boqqan bo'lsak bir o'ylab ko'ring-da, shu jon tilsiz hayvonlar kasal bo'lsa hech narsa yemay qo'yadi besh kun olti kun bir haftalab yemaydi hech narsa ovqat tutasiz ovqatini qo'yasiz olaverasiz hech narsa yemaydi o'zini ochlik bilan tuzatib oladi o'sha olloh taolo yemagin ichmagin dedimi bilaylik bu siz bilan bizga albatta shifo albatta foyda mana shu ro'za tutishimiz bilan olloh gunohlarimizni yengillatadi gunohlarimizni kechirib yuboradi mehribonmi albatta mehribon ilgari o'n kunlab non yemagan bo'lsa sahobalar hozirgi kundachi o'n kunlab qorin to'yg'izishmagan bo'lsa sahobalar hozir siz bilan biz o'zimizga o'zimiz e, non yemay qo'ydim non yemasam ozar ozarkanman non yemadim semirib ketyapman deb o'zimiz nondan uzoqlashyapmizmi bir o'ylab ko'ring bunga shukur qilaylik ilgari sahobalar ilgari ota bobolarimiz qorni to'ymagan nonni topolmagan bo'lsa hozir siz bilan biz ko'pligidan nondan o'zimizni o'zimiz tiyyapmiz nega semirib ketyapman yoki bo'lmasam og'ir bo'lib ketyapman oshqozonimga og'irlik qilyapti deb nondan uzoqlashyapmiz yoki yeyishimizni kamaytirmoqdamiz alloh taolo bir yilda bir marta siz bilan bizni bu och qolib oshqozonimiz organizmimizga dam berishlik uchun olloh ibodat darajasiga ko'tarib qo'ydi hey yemasdan ichmasdan o'zingni parhez tutgin deb olloh sanga ajr beraman deb siz bilan bizga olloh mana shunday fursatlarni bermoqda alloh taolo barchalarimizni tutadigan ro'zalarimizni dargohida qabul qilsin qarang payg'ambar qisqa hadislarni aytib ketaman qaysi bir banda olloh yo'lida bir kun ro'za tutar ekan alloh taolo uning yuzini shu tufayli yetmish yillik masofaga do'zaxni uzoq qiladi qarang bir kun ro'za tutsak alloh taolo do'zaxni yetmish yillik masofadan do'zaxni uzoq qilar ekan bizdan yana marhamat qildilarki kim ramazon oyida iymon bilan savob umidida ro'za tutsa uning o'tgan gunohlari kechiriladi dedilar payg'ambar alayhisalom yana marhamat qildilarki kim iymon bilan savob umidida ramazon kechalari qoyim bo'lsa uning o'tgan gunohlari kechiriladi qarang kechalari uxlamasdan kunduzlari ro'za kechalari ibodat bilan o'tkazadigan bo'lsak parvardigor o'tgan gunohlarimizni kechirar ekan. azizlar ramazon oyida ko'pchiliklarimiz kechasilari shaharlarga borib kafelarga osh markazlariga borib sahalliklar qilishga o'rgangan ko'pchiliklar mayli yaxshidir. lekin uyda ota onamiz bo'lsa ota onamiz g'animat ota onalarimizni oldida o'tirib dasturxon yozib qotgan non yeb bo'lsa hamchi ota onamizni oldida saharlik qilaylik ota onalarimizni keyingi ramazonga topa olamizmi yo'qmi Alloh biladi ota onamiz g'animatmi ularni oldida saharlik qilaylik ko'pchiliklari g'aflatda qolib kechasi bilan tarovuqdan chiqib tarovuqni chala chulpa o'qiydimi yo'qmi ko'chada shaharlarda uyoqdan buyoqqa qilib aylanib yurib saharligini qilib kelib kuni bilan uxlaydiganlari bor ey bu unaqa oyemas kunduzi faqat uyqu bilan o'tkazadigan oy emas kechasi qorin g'amida kafema kafe yuradigan oy emas kechasi tarovihni mukammal ado qilib o'qiylik chala chulpa qilib o'qib chiqib ketmaylik o'n bir oy yurdik mana shu oyni g'animat bilib jamoat bilan ollohni uyida taroveh namozlarini o'qiylik tarovehdan borib rosa ham uxladik qo'pol qilib aytganda ertaga qabrda ham rosa uxlaymiz uyda quron ochib quron o'qiylik hatm qilaylik istig'for aytaylik nafl namozlar o'qiylik ollohdan iltijo qilib so'raylik hamma mushkullarimiz oson bo'ladi inshaalloh azizlar inshaalloh bugun kechasi tarovih namozini o'qiymiz sahar turamiz ertaga og'zimiz bek bo'ladi inshaalloh idoramizni toshkent viloyat vakilligimizni buyruqlari fatvolari bilan tarovih namozi har kuni soat to'qqizda o'qiymiz boshidan oxirigacha tarovih namozimizni kechqurun soat to'qqizda o'qiymiz hamma joyda shunaqa bir xil fatvo bo'ldi inshaalloh soat to'qqizda bemalol iftorliklarimizni qilamiz tahoratlarni yangilab xotirjam ollohni baytiga kelib alhamdulillah mana sharoitlarimiz yaxshi bemalol parvardigoriga ibodat qilib bizni masjidimizda lekin mayli shukur shunga ham keyingi yil hatmi quron bo'ladi tepamizda qurilish bo'layotganligi uchun bu yil ruxsat berilmadi hatmi qur'onga oddiy taroveh namozini o'qiymiz inshaaolloh to'qqizda boshlasak bir soatda o'qib bo'lamiz o'nda o'n yarimda tugatamiz bemalol bolib dam olishga ham hamma narsaga inshaalloh sharoit yetarli vaqt ham yetadi shuning uchun soat to'qqizdan taroveh namozini o'qiymiz azizlar uylari yaqinlar bo'lsa bu iltimosimiz piyoda kelsak yaxshi bo'lardi ko'chalar tiraband bo'lib ketadi hammamiz ham moshinada kelaversak inshaalloh duo talablarimiz bor bularni haqlariga inshaalloh duo qilamiz abduhamid amakimiz olloh bularni dardlariga shifo bersin ro'za tutolmayman deb fidya ya'ni yigirmata xaltada miskinlarga beradigan oziq ovqatlarni berib yuboribdilar bularni haqlariga duo qilamiz alloh umrlarini uzoq qilsin dardlariga shifoyi komillar bersin baxtiyor akamiz fattah baxtiyor akamiz nabiralik bo'libdilar e, mana shuni nabiralari bugun yigirma bir kunlik bo'libdi inshoolloh qo'y so'ydirib biz mehmon chaqirib boshqa qilmadik shundoq qo'yni butunligicha so'ydirilgan qo'yni masjidga beramiz ustalarga beringlar ota onamizni haqqiga duo qilinglar dedilar olloh ota onalarni rahmatiga olsin bu yangi mehmon o'g'ilcha nabiralarni alloh umrini uzoq rizqini keng qilsin ilohim shuhrat akamiz masjidimizga ehson qildilar ya'ni masjid tahoratxonasini yigirma bitta jumragini e, murodjon ukamiz remont qilib berdilar nima keraklik bo'lsa va ustani haqqi hammasini mana shu shuhrat akamiz berdilar o'tgan ota onalarni mustafo ota malohatxon onalarimizni olloh rahmatiga olgan bo'lsin oyim xola muzaffar otalarni ham parvardigor oxiratlarini obod qilsin va mana bu mikrofonlarimizni sozlab turgan ukamiz farzand kutmoqda ekanlar alloh solih va soliha o'g'il qiz farzandlardan alloh ko'plab bularga ato etsin otabek temur o'g'lim otabek harbiy xizmatga ketayotganligi sababli jamoatdan duo qolib bering debdilar alloh safarlarni bexatar qilsin sog' salomat allohga omonat yana sog' salomatlikda qaytib diydorlashishlikni alloh bularga nasib etsin uh, domla jiyanimga jamoatdan duo olib bering labana yusuf tug'ilganiga olti kun bo'ldi bo'ldilar parvardigor umrlarini uzoq rizqlarini keng qilsin ilohim omin parvardigor yuqorida aytgan barcha bemorlarimiz dardiga shifo bergan qarzdorlarni qarziga najot bergan safardagilarni safarlarini alloh bexatar qilgan parvardigor barchalarimizni mushkullarimizni oson hojatlarimizni ravon aylagin parvardigor bu masjidimizga biz bilgan bilmagan holatda moddiy va ma'naviy oziq ovqatlar mana bunday qo'ylar ehsonlari bilan parvardigor yo'qlab turishibdi bularni hammalarini ehsonlarni dargohingda qabul qilgin yana azizlar aytmoqchi bo'lganim kecha juma biz iltimos qiluvdik o'sha kunini o'zida yigirma besh milliondan oshiq mablag' tushdi mana shu ehsonlar e, va ustalarimizni yo'qlab turganlarni olloh hammalarini o'zing ko'rib kuzatib turibsan bularni hammalarini birlariga ming minglariga tuman boylik ato qilgin parvardigor <laughs> bu qilgan ehsonlarni oxiratlariga zaxira qilgan, qiyomatda o'zlariga hamroh qilgan, boshlariga soyabon qilgan, erta qiyomatda jannatlarda hammalarimiz jam bo'lishligimizni parvardigor nasib etgan. Allohumma va va sallim barik alayhi bi rahmatika ya arhamar rohim